Men ayolman, lekin erkak kabi boquvchiman. Men ayolman. Nozik va nafis harakatlarni unutib qo'yganman. Men ayolman. Ham ota, ham onaman. Barcha mas'uliyat mening zimmamda. Men ayolman. Ba'zan baquvvat qo'l va yelkalar xohlayman. Men ayolman. Nafsi uchun menga qaraydiganlar nazaridan to'yganman. Men ayolman. Lekin ayol bo'lish qandayligini unutgan ayolman. Kuchli bo'lishdan charchadim. Tushunishdan charchadim. Hammaga yordam berishdan ham charchadim. Tashqaridan juda baxtliman. Lekin ichkaridan dardim to'la. Qaysi birini aytishni bilmayman. Xuddi yugurayotganga o'xshayman. To'xtashni va nafas olishni unutib qo'yganman. O'zimni shu qadar unutganmanki, hatto yashayotganimni ham his qila olmayman. Yashashni xohlayman. Ayol bo'lishni xohlayman. Lekin qanday va nimadan boshlashni bilmayapman.